Assalomu alaykum qadrdonlar. Qadrdon aziz do'stlar va tomoshabinlar, xayrli oqshom barchaga. O'tib borayotgan kunni zavq bilan fayzli va omadli o'tkazib, ana endi esa o'z xonadonlarida mazza qilib, miriqib oqshomlar dasturini tomosha qilishni niyat qilgan aziz do'stlar barchangizga oqshom xayrli bo'lsin. Albatta. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, mahalla telekanalimizning jondan aziz muxlislari. Sizlar bilan juma oqshomida, oqshomlar dasturida yana birgamiz azizlar. Albatta, bugun sizlarga qadrdonlar dam olish kunlari avvalidan haftaning esa muborak kunida qadrdonlarga milliy ruhiyatda, milliy kayfiyatda, eng asosiysi aziz do'stlarimizga yuqori haroratda yuzlashib turibmiz. Qadrdonlar, bugun esa juda ham bir o'zgacha juma oqshomini birgalikda o'tkazamiz. Har galgidanda qachongi, har galgidanda haqiqatdan ham juda ham zavqli va fayzli bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, do'stlar, biz bilan birga bo'ling va bizdan pozitiv energiyani o'zingizda olib qoling. Aziz do'stlar, mahalla telekanali muxlislari Telegram sahifasi ochiq. Mana shu ekranlarning pastida namoyon bo'layotgan QR kodni skanerlaysiz va bevosita siz yoqtirgan, siz sog'ingan ijodkorlarga savollaringizni va shu bilan bir qatorda yaqin do'st, yor, birodarlarni qutlash imkoniyatini ham sizlarga taqdim etamiz. Bugun musiqiy ohanglar esa juda ham o'zgacha bo'ladi. Mehrli, muhabbatli, eng asosiysi sog'inilgan taronalar jarang sochadi. Mahalla telekanalidan uzoqlashmang qadrdonlar, biz oqshomlarni boshlayapmiz. Demak, studiyamizga, oqshomlar dasturimizga ilk mehmonimizni qarshi olish fursati yetdi. Elimizni ardog'idagi ijodkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Nilufar Saidova, marhamat.
Assalomu alaykum. O'zi endi keldingiz-ku. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Xushvaqt bo'linglar. Ko'rgandan xursandman. Turnalarga ish yo'q endi. Marhamat qilib, bemalol sizning muxlislaringiz bilan so'rashib olsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Mana shu bizani ko'rib o'tirgan barcha muxlislarimiz, barcha yurtdoshlarimiz, sizlarni hammanglarni bugun mana shu bugungi oqshomda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Nima deyman, faqat yurtimizda tinchlik bo'lsin, chunki tinchligi bor yurtga shunaqa chiroyli ko'rsatuvlar, chiroyli qo'shiqlar, chiroyli bayramlar yarashadi. Har bitta kunimiz bayram. Shuning uchun meni bugun sizlar bilan bo'lgan munosabatim, sizlar bilan mana shunaqa jonli efirda, shundoq nima deydi anu primoy efirda shundoq ko'rishib turganim o'zi men uchun bitta katta baxt, bitta bayram. Sizlar ko'rganimdan xursandman. Sog' salomat bo'linglar. Har doim xonadoningizda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Albatta yashang. Xush kelibsiz, marhamat. Keling, marhamat. Ha, qulayiga. Qulayiga. Haqiqatan ham Nilufar Saidovani juda ham ko'plab yurtdoshlarimiz, muxlislaringiz sog'inishgan va men ayni fursatlarda bermoqchi bo'lgan savolim, Nilufar Saidovani sog'ingan muxlislar ko'p, sog'inganlar ko'p, lekin Nilufar Saidova kimni sog'inyapti so'nggi paytlarda? Umumiymi yo faqat san'at doirasida bo'lishi kerakmi? Hamma san'at doirasida, balki umumiy aytaylik o'z qarashlaringizni. Avvalambor muxlislarimni juda ham sog'inganman. Baribir inson agar u yuragida bo'lsa san'at hech qachon chiqib ketmas ekan. Men to'g'ri ozgina tanaffuslar bo'ldi, farzandlarim bilan bog'liq bo'ldi, keyin ozgina muammolar, lekin baribir ham ruhan men hech qachon san'atdan chiqmadim. Hech qachon, chunki bu narsa mumkin emas. Alloh bergan narsani hech qachon o'zidan o'zi inson kechib keta olmas ekan. Xohlagan taqdirda ham kecha olmas ekan. Chunki baribir ham yuragidagi san'at uni nima deydi, talpintiraverar ekanda. Endi sog'inganlarim juda ko'p, yaqinlarim. Mana masalan rahmatli onajonimni sog'inaman, onajonimni sog'inaman. Nimagaki meni san'atga kirib kelishimga birinchi ota-onam sababchi bo'lgan. Chunki onajonim rahmatli albatta shu qizim nimadir bo'ladi deb mana shu Toshkent davlat san'at institutiga ham hattoki o'zlari mandatga ham olib tushganlar. Imtihonlardan o'tganimdan keyin Zarafshonda juda chiroyli qilib menga bayram qilib berganlar. Hech qachon qarshi bo'lmaganlar. Faqat bitta narsa aytganlar: "Qizim bo'lsang zo'ri bo'l. Agar bu narsani maynavozchilik qilib, bu narsani ustida ishlamasdan, tashab ketib yarmidan yoki xalq nazarida bo'lmaydigan san'atkor bo'ladigan bo'lsang, unda bo'lmay qo'ya qol" deganlar. O'shaning uchun birinchi o'rinda ota-onamga minnatdorchiligimni bildiraman va joylar jannatda bo'lsin. Har doim Allohdan so'rayman shuni. Yaqinlarim, do'stlarim, bolalikdagi do'stlarim, sog'inadigan odamlarim ko'p. Ko'p. Haqiqatan ham. Nilufar opa, bilamizki, sizlar ijodni boshlaganingizda har bitta xonandani o'zini yo'nalishi bo'lgan. Hozirgi kunda bunday emas. Aynan bir xillik ko'p. Nima uchun? Bilasizmi? Buni hammasi rivojlanish bilan ham bog'liqda. Mana masalan, bizani paytimizda juda ko'p estrada xonandalari sanoqli edi baribir. Bizlar ustozlarimiz sanoqli edi. Biz shularga havas qilib qo'shiqlarni aytib, maktablarda, maktab sahnalarida, mahallalarda aytib, havas qilib kirganmiz. Endi hozir mana bu ijtimoiy tarmoq juda ham ko'p narsani ochib yubordi. Bu yaxshilikka albatta. Endi bizani ham ko'p qilgan ijodlarimizni yoshlar, hozirgilar ko'rishga muvaffaq bo'lishyapti. Mana masalan biz oddiy televizorda yoki bo'lmasa magnitofonlarda, kasetalarda eshitgan bo'lsak, bir xil zapislar bizgacha yetib kelgan. Hozirgi yoshlarimizni juda ham imkoniyat katta. Biz hattoki o'zimizni esimizdan chiqib ketgan narsalarni ham ko'rish imkoniyati bo'lyapti yoshlarimizga. Menimcha hamma narsa oson taqdim etilib qoldi-da. Oson. Mana masalan ko'p san'atkorlarimiz, meni o'zimni ham 200 dan ortiq qo'shig'im bor. Ko'p yoshlar hozir so'rashyapti, Nilufar opa, shularni aytsak bo'ladimi? Aytaveringlar deyman. Ko'proq shu retro remixlarga yoshlarimiz berilib ketdi. Bu yaxshi, yetkazish o'sha keyingi avlodga ham. Biz bundan xursand bo'lamiz. Lekin baribir ham ijod masalasiga keladigan bo'lsak, agar o'zingizni ijodingizni, original ijodingizni qilmasangiz, unda kserakopiya bo'lib qolib ketaverasiz. Albatta. Men shu narsaga har doim qarshi bo'lganman.
etish kerak hurmat yuzasidan ustozlar qo'shiqlarini men ham aytganman. Etish kerak, lekin agar rost mana san'atkor bo'laman deb nom qoldiraman desa, ijod qilish shart. Albatta o'zini yo'nalishini topish kerak. Albatta shaxs bo'lish kerak deyapsiz. Da, endi o'shalarga havas qilib topasiz-da baribir ham. Kimgadir havas qilib o'zingizni topasiz. Albatta. Agar qarshi bo'lmasangiz, biz studiyamizda yana bir bugungi oqshomimizni mehmonini studiyamizga chorlash fursati yetdi. Go'zal, shovvoz xonanda Aziza jonim, marhamat. Qani keling. Reklamadan so'ng ko'rishamiz azizlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Aziza opa. Tomoshabinlar, men juda ham xursandman sizlarni hammanglar bu yerda ko'rishga. Biz ham xursandmiz.
Rahmat kattakon taklif qilganingiz uchun va ketdik. Hamma qo'shiqlar faqat sizlar uchun. Albatta. Xush Albatta. kelibsiz. Nilufar opa, Aziz opa mana shu o'rinda ijod paytlarida, o'sha faol ijod qilayotgan paytinglarda ilk marta qayerda uchrashgansizlar? Qayerda Biz tanishgansizlar? juda ham ko'p ko'rishganmiz. Tarona Recordsda ko'rishganmiz eng birinchi. Taronada. Jonim guruhi. Jonim guruhi. Taronada. Men turnalar bilan chiqqanman. Biz o'tib ketadi deb bilan chiqqanmiz. Yosh umidli yulduz nominatsiyasi bo'yicha men g'olib bo'lganman. Yoshlar kanali menga bergan bu nominatsiyani. O'shanda ko'rganman. To'g'ri. Shunda tanishgansizlar. Shunda tanishdik birinchi Nechinchi yil marta. 98. 99-yil. 99-yil, 26 yil bo'libdi. Yo'q, 99 atrofida. Men har doim hazillashaman dinozavrlar paytida biz Eng oxirgi dinozavrni to'yiga borgansizlar hammanglar. shu Anaqa qo'rqib ketyotgandim eng oxirgi dinozavr. Ularni sizni borasizmi deb. Yo'q. Yaxshi olib ketib qoldingiz. Yo'q. Va Yaxshi. hozirgi kunda Aziz opa qo'shiqlar ketma-ketligi juda ham ko'payib ketdi. Lekin shu o'rinda zalni ham umuman tinch qo'ymayapsiz. Sport zali, Qayerdan olyapsiz shunaqa energiyani? o'zi yoshligimdan sportga har doim shug'ullanganman va shu narsa hozirgi kungacha Odat. qolgan. Odat. Har Sport kuni. zal. Yo'q, men hozir sport zalga bormayman, Aha. o'zim uyda shug'ullanaman. Ha. Begovoy darushkangiz bor Hozir demak. lekin o'sha sport kiyimda bo'lganimda bir ikkita mashq ko'rsatardim, lekin endi ko'rsatmayman. Endi oqshom-ku. Mahalla telekanalida hech kim uxlamayapti, ko'zlari Mahalla katta katta ochilib kanaldamiz. ketadi. Eng asosiysi. Aziz do'stlar, qadrdonlar, Hazillashing. bugun menga havas bilan boqib, mana shu 3 tala go'zal bilan bugun oqshomni juda ham zavqli o'tkazishga tayyormiz. Ishonchim komil hozir yigitlar mahalla telekanalini bir qancha yigitlari Muhammadiyor juda ham baxtli deb yozib yuborishadi, ishonchim komil. Aziz do'stlar, bugungi mehmonlarimiz bilan oqshomni juda ham sermahzul va taronalarsiz sog'ingan taronalarni ham yetkazishga tayyormiz. Ana endi esa kelinglar, suhbatimiz qiziq bo'lishi kerak. Haqiqatdan ham bu suhbat esa musiqiy bo'lsa, yana ham zavqli bo'ladi. Nilufar opa, galdagi bizga taqdim etiladigan qaysi taronani muxlislaringiz sog'ingan qaysi taronani taqdim etmoqchisiz? Nima desam bo'ladi, o'sha paytlarda ijod qilgan taronamiz ancha yil bo'ldi. Kichkina qizim bilan barabar bu qo'shiq 22 yil bo'ldi. Yana Sen qaytmading qo'shig'i boshqatdan remix qilganmiz, boshqatdan Yangicha. jilo berganmiz. Ancha bo'lgan, 3-4 yil bo'lgan. Endi muxlislarimizga qanchalik yetib bordi bilmadim. Shu qo'shiqni havola etmoqchiman. Sen qaytmading. marhamat. Nilufar Saidova kuylaydilar. Baxtim eding ey yor, ketding
Qaytarilmas taronalar bu, qaytarilmas taronalar. Nilufar opa, rahmat go'zal tarona uchun minnatdorlik bildiramiz. Oqshomga juda ham mos bo'ldi haqiqatdan ham. Rahmat. Bu yangicha bir talqinda, yangi bir qo'shimchalar, serjilar, ohanglar bilan yana ham go'zal bo'ldi haqiqatdan ham. Muxlislar uchun sog'inilgan taronalarni ketma-ket. Ana endi esa muxlislaringizni nomalariga ham biz bugun quloq tutamiz, ozgina e'tibor qaratamiz, chunki sizlarning kelishingizni biz video jamlanma orqali e'lon qilganmiz va undan so'ng bir qancha sizlarning muxlisingiz tomonidan sizlarga savollar va samimiy qutlovlar yo'llaniladi. Keling, Mahalla telekanali muxlislar sahifasiga e'tibor qaratsak. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mehmon san'atkorlarni ustozlar haqida aytib berishlarini hamda xorazmcha kuylab berishlarini iltimos qilib qolamiz. Oyjonim Rohatoy, ona Erkatoy qizim Farangiz, xo'jayinim Farruxbek birga kuzatyapmiz. Xorazm viloyati Xonqa tumani Qoraqosh qishlog'idan Dilfuza Matyoqubovna Farangizga alohida salomlar. Seni juda yaxshi ko'raman. 1998-yillarga omad demoqdalar. Albatta bu yerda Sevinch ham har doim bizni muxlisimizga aylangan doimiy SMS yo'llaydilar. Assalomu alaykum. Bugun Erkatoy nabiram Imronbek, kenjatoy o'g'lim Asrorbekni tug'ilgan kunlari. Bolajonim baxtimga sog' bo'ling. Sizni juda yaxshi ko'raman. Boshlovchilar bolajonimni tabriklab qo'ysangiz oldindan rahmat. Yangi yo'ldan Umidaxon onamiz ekanlar. Ming bor uzr. Bu yerda Sevinch Imona yozilgan ekan. Albatta biz sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Imronbek, nima dedingiz aziz opam? Tabriklaymiz va menda tug'ilgan kun degan qo'shiq bor. O'shani hozir ana bo'ladi. Asrorbekni tug'ilgan kuni va yana bir qancha yurtdoshlarimiz bor. Keling aziz opa, mana shu o'rinda yana bir qanchasini o'qib olsak-da, o'shalarni barchasiga sovg'a qilamiz. Bo'ladimi? Rozimisiz? Roziman. Marhamat. Navbatdagi yurtdoshimiz, assalomu alaykum oqshomlar ko'rsatuvining jonkuyar ijodkorlari. Men shu ko'rsatuvning doimiy muxlisiman. Nilufar Saidovaning esa ashaddiy muxlisiman. U kishidan iltimos, xolajon hamda yo'q deyman qo'shiqlarini eshitsak. Buxoro viloyati Peshku tumanidan Ashrafjon Panoyev yozyaptilar. Yana yurtdoshimiz, assalomu alaykum Mahalla telekanali boshlovchilariga omad. Tojikiston Shahriston nihoyasidan Abrorjon omad sizlarga. Bitta tojikcha qo'shiq bo'lsa zo'r bo'lardi oldindan. Rahmat demoqdalar. Albatta yana bir muxlisimiz, assalomu alaykum. Onqo'rg'on tumanidan hammaga salom. Mahalla telekanaliga salom deb yozibdilar. Nilufar Saidovaning ko'rinmay ketdilar deb yozib yuboribdilar. Nega ko'rinmay ketdilar deb yozib yuboribdilar va yana bir muxlisimiz, assalomu alaykum. Mahalla telekanali oqshomlar reytingi eng baland dastur. Voy rahmat. Toshkent viloyati Qo'yichirchiq tumani Chaqmoq qishlog'iliklariga salomlar yo'llayman deb aziz yo'llabdilar. Rahmat sizga. Va yana bir muxlisimiz, xonandaga bergan savolni nega o'chirdingiz deb yozibdilar. Bilmadik. O'chirmadik. Mana beryapmiz savollarni. Va yana bir muxlisimiz, assalomu alaykum. Mahalla telekanali olib boruvchilari, hammalaringni yaxshi ko'ramiz, yaxshi kayfiyat, ishlaringizga omad, mazza qilib tomosha qilyapmiz. Ayniqsa Dilafruz degan joyini o'chirmanglar. Dilafruz chiqsa zo'r bo'ladi. Rahmat san'atkorlarga, hammaga omad tilayman. Hamisha tinch bo'lsin, kam bo'lishmasin. Har kuni ko'rib mazza qilamiz deb Beshariqdan Muhammadjon usta hammalaringizga rahmat deb yo'llabdilar. Qarang, qashqadaryoliklar ham faol. Assalomu alaykum. Xayrli kech Mahalla telekanali ijodkorlari, oqshomlar dasturi ijodkorlari. Bugun ko'rsatuvni mazza qilib ko'ryapmiz. Uxlamasdan. Rahmat kattakon sizlarga. Nilufar Saidovaning ovoziga ovoz qo'shilsin. Ashaddiy muxlisi bo'laman. Qamashi tumanidan Hassan Nazarov. Nilufar opam ovozlari yetadi. Undan keyin qo'shilsa endi u notalar topilmasa kerak. Assalomu alaykum Mahalla ijodkorlari, ishlarga omad. Andijondan Ilyosbek, bugun o'g'lim Mehrojni 6 yoshi bilan tabriklayman deb yozyaptilar. Tabriklaymiz. Va bir qator yurtdoshlarimiz yana sizlarga imkoniyat bor. Bemalol qadrdonlarni qutlash imkoniyatiga egasiz va biz dasturimiz davomida Aziza jonimdan bir chiroyli tug'ilgan kun taronasini tinglaymiz. Faqat hozir emas.
Ha, hozir emas. Aziz opa, bir yig'ib olaylik tug'ilgan kunlarni hammasini. Ha? Unda bo'ladimi niyatimiz Bir hozir? chamadon qilamiz. Hozir Keling. yuqorida aytmoqchi bo'lgan bir chiroyli taronangiz bilan bizni xushnud etasiz degan umiddamiz. Qaysi tarona bo'ladi? Bo'ladimi? Bo'ladimi? Bo'ladi. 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 Aytsangiz bo'ladi. Albatta bo'ladi. Marhamat. Marhamat. Bo'ladi, bo'ladi. Bugun Bo'ladi, indamasdan yashasa bo'ladi azizlar. yashang. Juda ham chiroyli tarona, haqiqatdan ham. Hozir yengilda davomimizda yangi talqinda chiqadi mana shu qo'shiq aynan chunki so'zlari bugungi kunga ham juda ham muhim. Mos. Mos, juda ham mos, to'g'ri. Yashang. Mevali daraxtga har doim tosh otilgan. Marhamat. Rahmat. Ana. Yashanglar. Marhamat Nilufar opa. Endi qarab Bizda choy uzatilardi. Afsuski choy emas, bizda suv bor. Shuning uchun mehmondo'stlik qildim. Suv juda ham foydali. Ha, yashanglar. Endi dasturga qaytsak-a, bo'ladi, bo'ladi. Yurtdoshlar, yana barchalarga biz mana shu ekranlarning pastida namoyon bo'layotgan QR kodni eslatib o'tamiz. Bemalol bugungi dasturimiz mehmonlariga savollaringizni va sog'ingan taronalaringizni so'rash imkoniyatini bugun hammayli mana bo'ladi o'sha taronalar hammasini bugun yetkazamiz. Mazza qilib tinglaymiz, zavq olamiz. Juma oqshomi boshqacha bo'ladi deb ishonch bildiramiz. boya muxlislarimizdan tojikistonlik muxlislarimizdan keldi, tojikcha qo'shiq so'rashdi. Undan tashqari Xorazmdan so'rashdi. Albatta hozir maylimi, endi o'zimga o'zim navbat beravermayman. Nilufar opa, bemalol. Barigalla ayting deyishdi. Yo'q, mana Nilufar anaqa tojikcha qo'shiq bormi? Bormi deb Yo, birinchi Xorazmcha bormi deb so'radingiz? deb so'radim. Bor, hammasidan bor, xudo xohlasa. Hammasidan Bitta tojikcha qo'shiq o'sha mashhur ustozimiz, men juda ham yaxshi ko'raman. Bolaligimdan sevib ijro etgan shu chaki bora qo'shig'ini aytaman-da. Keyin ruxsat bersanglar Xorazmchaga ulab ketsak.
zo'r bo'ladi. Shunda ikkita tabrikka o'tkazib yubormagan bo'lamizda. Muxlislar xafa bo'lishmaydi. Xo'p. Nima deysizlar? Hozir birgalikda Dalil Nazarov ijodidagi chaki-chakini aytib bermoqchi jonli tarzda. Aytilgan, ha. Keling unda. Aziz do'stlar, chaki-chaki boram mebaho shirinam. Nilufar Saidova marhamat. چکی چکی بارانی بهار شیرین است در یاد دارم تو را شد بیدار در دل همه دیرینم از ناز لاله‌زار شد بیدار در دل همه دیرینم از ناز لاله‌زار
Xorazma mehmonman biram shirin gaplarni havasini turdiman galing galing dadingiz galsak susmas so'zingiz galing galing dadingiz galsak susmas so'zingiz boldin shirin mazali sizmangizda turdiman boldin shirin mazali sizmangizda turdiman xalqingiz ko'p mehmon do'st yo'qdir sira kamu ko'z bormi sizdan ahil do'stay xalqingizda turdiman bordir baland gumbazlari qo'llari bobolar ruhlari bordir baland gumbazlari qo'llari bobolar ruhlari dunyoga mashhur ishlari yurtingizda turdiman dunyoga mashhur ishlari yurtingizda turdiman jonni tana kirgizgan hammani maftun etgan dunyo bo'ylab taralgan aylazgingizda turdiman jonni tana kirgizgan hammani maftun etgan dunyo bo'ylab taralgan aylazgingizda turdiman shaqillatib barmoqlaring gulib jonim olishlaring shaqillatib barmoqlaring gulib jonim olishlaring hay qadam tashlab yurishlaring raqqaslara turdiman biram shirin gaplarini havasini turdiman dunyo bo'ylab taralgan aylazgingizda turdiman dunyo bo'ylab taralgan elingizda turdiman yurtingizda turdiman Ajoyib pozitiv kayfiyatni mana shu opam taqdim etyapti sizlarga albatta. Nima Yasha. dedingiz? Muhammad Yasha. Diyor aka nimagadir xafa bo'lib qoldi biz Yo'q, o'ynasak. bugun sizlarni kuzatib o'tiribman. Rahmat. Bugun mazza qilib tomosha qilib o'tiribman, Dilafruz. Hech ham xavotir olmang. Juda sho'xman a. Yo'q, juda sho'xmassiz. Ancha sho'xsiz. A yo'q. Ey yashak. Dilbar opa, rahmat aytamiz. Bir barakaga juft tarona bilan muxlislarga bo'lgan bu e'tibor, bu muxlislarga bo'lgan hurmat. Albatta, har bittasini inobatga olish kerak, chunki bugun ularning oqshomi biza xizmatda. Albatta. Yana yurtdoshlarimiz assalomu alaykum. Tojikistondan iltimos bitta tojikcha qo'shiq bo'lsa, Otabek dedilar. Otabek yuqoridagi chaki qo'shig'i ayni sizlar uchun. Yana yurtdoshlarimiz assalomu alaykum. Qadrdonlar, neft va gaz shaharchasi muborak, ahlidan butun O'zbekistonga salom demoqdalar. Assalomu alaykum. Men Sherzod Tojikistondan Balxi rayonidan hammaga salom. Biz ham salomlar yo'llaymiz. Assalomu alaykum. Tojikistonning Anbagozdan Fazliddin Nilufar opani ashaddiy muxlisimiz deb yozishyapti. Juda ham bir qator yurtdoshlarimiz assalomu alaykum hammaga, men Jaloliddin Yakkasaroy tumani Boshliq mahallasidan salom. Nilufar Saidovaning oilaviy muxlislaridanmiz. Ovozlariga gap bo'lishi mumkin emas. Yurakka malham qo'shiqlar uchun rahmat. Mahalla telekanaliga omad demoqdalar deb yozibdilar. Va yana bir muxlisimiz Hasanboy Ergashev. Assalomu alaykum, xayrli kech. Nilufar opani ijodlariga omadlar. Sen qaytmading qo'shig'ini kuylab bersinlar iltimos. Va yana Latofatxon assalomu alaykum deb yo'llabdilar. Rahmat. Muhammad Aminbek Sirdaryo viloyatidan Qumqurg'on tumanidagi kuzatuvchilarga salom deb yo'llabdilar. Sizlarga ham salomlar bo'lsin, Muhammad Diyor aka. Albatta. Assalomu alaykum mahalla telekanal. Bugun xolamni tabriklab qo'ysanglar, Shahlo Zarafshon shahardan. Zarafshonlik Shahlo opa, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Albatta, jiyanlaringiz qarang, sizga e'tibor qaratib, mehr ko'rsatib tabriklarni yo'llamoqdalar. Assalomu alaykum, hammalaringizga omad. Men o'g'lim bilan mazza qilib tomosha qilyapmiz. Forishliklarga alangali salom demoqdalar. Ularni taniyman Forishdan deydi. Mana shu joyi. Assalomu alaykum Tojikiston, Panjaken shahridan salomlar. Assalomu alaykum Tojikiston. Ko'ktoshdan Farzona Durdonadan salom. Assalomu alaykum aziza jonimdan. Chiroyli sho'xtarona eshitaylik, raqslarni ko'rib mazza qildik deb Toshkentdan yozishyapti. Ana endi esa
Azizojondan bir chiroyli tarona tinglaymiz. Qaysi tarona bo'ladi? Sevdim yangi qo'shiq. Oh, sevdim. Yangisi. Sevdim. Sevilsak Issiqqina. bo'lmaydimi Aziz opa? Faqat sevaveramizmi? Shu Hozir bitta sevib yuboringlar. Biroq turing, siz ham sevib yuboring. Sevilaylik. Qani, boshladik. O'ynaydiganmi Aziz opa yo'qmi? Aldangan bu dil yig'lar, sendan xabar kutar hanuz. Bechora u bo'lib qoldi, bahor kelmay keldi-da kuz. Yengilarman endi qara, muhabbating qildi xarob. Chindan seni sevib topdim, neday axir qancha azob. Keragidan ortiq sevdim, vafolaring qayda qoldi? Keragidan ortiq sevdim, davolaring qayda qoldi? İzledim men choralar, uzoq bo'ldi oralar. Keragidan ortiq sevdim, va'dalaring qayda qoldi? Keragidan ortiq sevdim, vafolaring qayda qoldi? Keragidan ortiq sevdim, davolaring qayda qoldi? İzledim men choralar, uzoq bo'ldi oralar. Keragidan ortiq sevdim, va'dalaring qayda qoldi? Bilmaysan-da yonganim, olovlardek bevafo. Sevgi ekan og'ir dard, topolmadim hech davo. Kechalar og'ir sensiz, bermaysanmi bir xabar? Qachongacha bilmayman, bu kunlar shunday o'tar. Keragidan ortiq sevdim, vafolaring qayda qoldi? Keragidan ortiq sevdim, davolaring qayda qoldi? İzledim men choralar, uzoq bo'ldi oralar. Keragidan ortiq sevdim, va'dalaring qayda qoldi? Keragidan ortiq sevdim, vafolaring qayda qoldi? Keragidan ortiq sevdim, davolaring qayda qoldi? İzledim men choralar, uzoq bo'ldi oralar. Keragidan ortiq sevdim, va'dalaring qayda qoldi? Bravo. Rahmat. Bizda esa reklama. Azizlar, biz yana qaytamiz. Oqshomda biz uchrashdik o'shanda, biz uchrashdik o'shanda hayajonda. Oqshomda biz uchrashdik o'shanda, biz uchrashdik o'shanda hayajonda. Ko'zlarimda ko'zing qoldi, la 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 la. Aytolmagan so'zim qoldi, la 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 la. Endi shirin armonimsan, la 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 la. Kecholmagan xayolimsan, la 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 la. Bilaman, kelar yana biz kutgan o'sha oqshom. Oqshomda biz uchrashdik o'shanda, biz uchrashdik o'shanda hayajonda. Oqshomda biz uchrashdik o'shanda, biz uchrashdik o'shanda hayajonda.
uchrashdik o'shanda hayajonda. Oqshomda biz uchrashdik o'shanda, biz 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 uchrashdik o'shanda hayajonda. Bizda shunaqa pozitiv energiya birdan ko'tarilib ketib, bang etib portlaydi. Ajoyib, rahmat. Bravo. Men ortiqchalik qilyapman shu studiyada hozir. Bugun men qolsam-chi, siz ketsangiz-chi, uyingizga vaqtliroq borib, mazza qilib uxlasangizchi, bo'lmaydimi? Yashang. Nasib aylasa tez kunda shu kunlar ham keladi. Voy, tavba qildim deng. Lekin haqiqatan ham jamoa qilsanglar bo'lar ekan, trio. Nilufar opa, raqqosalikka haqiqatan ham yomon qildinglar. Albatta. Ataylardan sahnalashtirsangiz ham bunaqa bo'lmaydi. Aziz opa, mikrofonga gapiring, xalqimiz ham eshitsin, qadrli yurtdoshlarimiz ham eshitsin. Mikrofonga gapiring. Hozir lekin mahalla telekanalini kuzatib turgan 60 dan oshgan hoji otalar sizlarga qarata shunday bir chiroyli duolarni qilishyapti hech bo'lganda. Qilmaylar yo'q. Haqiqatan ham zavq. Bu aziz do'stlar o'zgacha bo'lish. Kayfiyatni ko'taramiz. Kayfiyat uchun eng asosiysi. Shu ochish, uxlab qolmasligini ta'minlash. Albatta. Ana endi siz Aziz opa, sizga savolim bor. Bir qancha muddat Maysara taxallus bilan ham ijod qildingiz. To'g'ri. Ha? Nega endi yana qancha muddat emas? Shu yarim yilchami mana shunaqa bo'ldi. 6 oy. Adashib qoldim. Nega? Maysara bilan keyin o'sha orqaga o'zimni taxallusimga qaytdim. Jonim deyishlar yoqadi. Aziza jonim. Ha, deyishlar yoqadi. Yoki jonim Aziza, farqi yo'q. Yo, kimdir sizga g'oyani berdimi? Yana Aziza jonimga qaytaver. Shu Maysara yo'q, o'zi umuman o'sha Aziza jonim deb taniqli bo'lganman. O'shanga Maysara bo'lib qolish men o'yladim, noto'g'ri bu deb. Biroz g'alati, deb o'yladingiz. Haqiqatdan. Aziz opa, bu filmlarga, seriallarga qanaqa qaraysiz? Agar sizni filmlarga, seriallarga aktrisa sifatida chaqirishsa, nima deysiz? O'zi chaqirishgan, men Umid bilan Hop. Umid Iskandarov bilan epizodda chiqqan edim. Ha. Keyin Tohir va Zuhrada chiqqanmiz. Undan oldin keyin Olovuddinning sarguzashtlarida ham chiqqanman, lekin qisqacha bunaqa epizodlar bo'lgan. Lekin xursand bo'lardim agarda bosh rolga kimdir chaqirsa. O'zingizga demak yoqadi shu yo'nalish. Juda ham yoqadi. Ana eshitdinglar. Demak, albatta taklif qilishadi. ekranlarga, kino sanoatiga kirishga taklif bo'lsa, hech qanday rad bermaysiz. Yo'q. Demak, rejissyorlar shu qaynaymiz. Ana. Ha? Reklama bo'lib ketib o'tdi. Nilufar opa, sizchi? Ha, albatta. O'zi Toshkent davlat san'at institutini musiqali drama aktrisasi fakultetini bitirganman. Birinchi, ikkinchi kurslarda rosa badiiy filmlarni geroinyalarga chaqirishgan. Shu kelardi o'zbek filmlardan bizga proba topshiriladi. Nimagadir kinoni juda ham yaxshi ko'raman. Men masalan seriallardan, kinolardan yaxshi shunaqa motivatsiya olaman, shunaqa kinolar bor. Lekin shu aktrisa bo'lishga menda hech qanaqa ehtiyoj bo'lmaganda, qanaqadir. Men faqat shu Toshkent davlat san'at institutiga ham shu qo'shiqlarimni chiqarsam, shu qo'shiqchi bo'lsam, faqat xonandalik bo'yicha men topshirganman, lekin juda katta foyda bo'ldi menga. Nimaga deganda sahna harakati, sahna nutqi, sahnadagi jarayon, muxlislar bilan munosabat, buni hammasini men shu institutdan ustozlarimizdan oldim. Rahmat hammaligiga. Agar hozir meni ko'rib turishgan bo'lsa, juda ham kuchli ta'lim oldim san'at institutidan. Aynan shu mana masalan qo'shig'i o'zi ham bitta kichkina klip, bitta kichkina kinoda, 3 minutli, 4 minutli. O'sha yerda biz butun ichimizdagi hissiyotlarimizni qo'shiq ovozimiz orqali yetkazamiz. 3 daqiqada ko'rsatish kerak. Ko'rsatishimiz kerak. Uni ichida
kiyimga moslashishimiz kerak, sahnada tutishimiz kerak, muxlislar bilan munosabat, buni hammasiga maktab kerak. Albatta. O'shani o'rgatishganiga ham, shu yerda o'qiganimga ham men minnamin roziman. Yana masalan men taklif qilardim shu yoshlarimizga shunaqa dargohlarda o'qishini. Nimaga deganda bu san'atni, sahnani o'zini katta maktabi bor. Juda ham katta tarbiya ham. O'shaning uchun juda ham nolimayman o'qiganimga va aynan kinolarda, seriallarda rol o'ynamagan bo'lsam ham, men o'zimni qo'shiqlarim ichida rol o'ynayman, qo'shiqlarim ichida yashayman. Ajoyib. Demak, aktrisalikni o'zingiz ko'ra olmaysiz. Endi hammaga berilgani bor-da, baribir ham. Hammaga o'zini berilgani bor. Lekin yaxshi ko'raman, kino, teatr san'atini juda ham yaxshi ko'raman. Yashay, bor bo'ling. Ana endi esa yana ozgina mana shu SMS xabarlariga, siz muxlislaringizdan kelayotgan xabarlarga e'tibor qaratsak, ko'rsatuv juda ham zo'r bo'lyapti. Kechagina dushanba kuni edi. Juda ham tez, bugun juma kun kelib qoldi. Buning sababi ko'rsatuv juda ham zo'r bo'layotgani uchun. Endi yana dushanba kunni kutamiz. Rahmat sizlarga Qashqadaryodan, Qamashi tumanidan Nazarov Hasanbek yozmoqdalar. Dilafruz, sizda ham nomalar bor, yanglishmasam. Juda ko'p. Mana Shuhratjon yozibdilar. Qo'qon shahridan salom, mazza qilib ishlayapmiz. Ishlaringizga omad. O'ynaydiganlarga ham omad deb yo'llabdilar albatta va yana Fazliddinbek assalomu alaykum. Mahalla telekanali Tojikistonning Anborgozdan bu qaysi joy bilmadim. Fazliddin ko'rsatuvlaringizga omadlar tilab qolamiz deb yo'llabdilar. Rahmat sizga ham. Va yana bir ayol Mardonova Shavkatovna. Hech narsani o'qolmayapman. O'zingiz o'qib tashlang, iltimos. Gulandonxon yozyaptilar. Assalomu alaykum, Nilufar Saidovani ko'rib xursand bo'ldim. Ko'proq ijodlarini kutib qolamiz. Ijodlaridan mazza qilyapmiz, deyaptilar. Yana bir yurtdoshimiz, shu singlimizni birinchi ustozingiz kim bo'lgan deb kimga savol berayotganlarini bilmadim, to'g'risi. Xayrli kech Tojikistondan, Qubadiyon nihoyasidan salom. Mehmonlarga assalomu alaykum, Nilufar Saidovani turnalar qo'shig'ini yana bir marotaba aytishlarini iltimos qilamiz. Raksana Zarafshondan demoqdalar. Salom, xayrli kech Tojikiston, Panjagent Farzonadan salom demoqdalar. Yana yurtdoshlarimiz. Salom, yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Mahalla telekanali juda zo'r kanal, doimiy kuzatib boramiz. Juda zo'r musiqalar uchun rahmat. Bugun mening opamning tug'ilgan kuni, ismlari Kamola. Tabriklayman, yuzlarga kirib yursinlar demoqdalar. Biz ham tabriklaymiz Kamolaxonni. Albatta. Ana endi esa mana shu fursatlarda Aziz opa, sizdan bir chiroyli tarona tinglaylik. Bu tarona Borman degan qo'shiq. qaysi? Borman. Ketma-ket aytsangiz ham mayli. Borman va ikkinchisi Tug'ilgan kun. tug'ilgan kuningiz bilan. Endi navbat keldi tug'ilgan kunga. Endi aytsak bo'ladi. Men juda ham qiziqyapman-da, to'g'risi. Boya qanaqa qo'shiq bo'pti ekan deb. Bu aytgancha tug'ilgan kunni qo'shig'ini, so'zlarini menga meni muxlisim yozib berganlar. Ana. Oysha degan qiz, ularga katta rahmat. Agarda meni ko'rayotgan bo'lsalar, shu sizga shu so'zni bersam, qo'shiq yaratib bera olasizmi dedilar. Albatta deb shu qo'shiq tug'ildi. Xullas bu so'zlar aynan muxlisdan iborat. Shoira Oysha. Ha, Ayizajonim bormi deyotganlar uchun. Borman. Bor mana. Ayizajonim mana shu yerda. Birgalikda kuylaymiz. Borman taronasi, marhamat. Uzoq vaqt o'ylab xayol suraman, qaydasan hozir? Yana kim go'zal so'zingga maftun, yana kim bezib senga bo'lgan ishonchlar qalbimda bo'ldi chil-chil. Hamma aytilgan mayda gaplardan hayotim chekkan. Borman, meni yomonlab
bosh to'ldi. Bir kun yuzaga chiqqanda seni ko'zing ko'rsam bo'ldi. Senga bo'lgan ishonchlar qalbimda bo'ldi chil-chil. Hamma aytilgan mayda gaplardan hayotim chegir. Borma meni yomonlab bakka, erisholmasam qancha ig'vo qilsan ham men borma, unutma borma meni yomonlab bakka, erisholmasam qancha o'lim tilaman men borma. Assalomu alaykum sizga, marhabo davramizga. Bugun tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin sizga. Dunyoni to'ldirib baxtga, hayotga qayta keldingiz. Kulib yursin ko'zlaringiz, yuzlarga kirsin yoshingiz. Yashasin dunyoda baxtlilar, tug'ilgan kuniga yetganlar. Bu g'amlar, bu damlar o'tar ketar. Yashasin shukrona aytganlar. Yashasin dunyoda baxtlilar, tug'ilgan kuniga yetganlar. Bu g'amlar, bu damlar o'tar ketar. Yashasin shukrona aytganlar. Shu kunda tavallud topganlar. Go'zal ezgu tilaklar yangrar faqat siz uchun. O'ynab kulib siz yashang, keldi davringiz bugun. Dunyoni to'ldirib baxtga, hayotga qayta keldingiz. Kulib yursin ko'zlaringiz, yuzlarga kirsin yoshingiz. Yashasin dunyoda baxtlilar, tug'ilgan kuniga yetganlar. Bu g'amlar, bu damlar o'tar ketar. Yashasin shukrona aytganlar. Yashasin dunyoda baxtlilar, tug'ilgan kuniga yetganlar. Bu g'amlar, bu damlar o'tar ketar. Yashasin shukrona aytganlar. Shu kunda tavallud topganlar. Bugun barcha tavallud kunini nishonlayotgan yurtdoshlarimizga azizajonimdan maxsus tuhfa bo'ldi, qabul qilasizlar. Mahalla telekanali nomidan ushbu tabriklarni aziz do'stlar. Rahmat sizga alohida. Rahmat aytamiz va yana muxlislaringizni nomlariga va yozgan SMS xabarlarga nazar tashlaymiz. Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumaniga kuzatuvchilarga salom demoqdalar. Assalomu alaykum Nilufar Saidova Shahrisabzdan salom, xolajondan bo'lsin, xola Shohjahon demoqdalar.
Men Qozog'istondan bo'laman. Turnalarni yana bir marotaba kuylasizlar. Nilufar opamizning birinchi ustozlari kim bo'lgan deya yuqoridagi yurtdoshimiz yozibdilar. Nilufar opa, Albatta, agar iloji bo'lsa, qo'shib yana aytvoramiz bir ikkita qo'shiqlar bilan birgalikda. Agar iloji bo'lsa shunaqasi bo'lgan bo'lsa efiringlarda. bor imkon. Endi bir ikki marta so'raldi. Ustozlarim aytdimi, birinchi ustozim Adajonim rahmatli. Keyin G'azalkent shahrida Madaniyat saroyida Husan aka Nurmatov degan inson menga birinchi bo'lib o'sha san'at nimaligini tushuntirib berganlar. Undan keyin Toshkent davlat san'at institutiga kirib barcha ustozlarim, undan keyin mana shu o'zbek san'atiga umuman u paytda shunaqa guruhlar, shunaqa ansambllar endi tashkil topayotgan paytida shu turnalar, umuman mana shu qo'shiqlarimni birinchi muallifi Sultonali Rahmatov bo'lgan ustozimiz, ular ham. Undan keyin yana juda ko'p, hozir juda yana boshqa millatdagi insonlar bilan ham ishlamayman, prodyuserlar, aranjirovщикlar, ular ham ustozlik qilishyapti menga. Nimaga deganda, bu san'at shunaqa narsaki, buni hech kim tagiga ham yetib bora olmagan, hech kim nima desam bo'ladi, tubiga ham tushmagan. Bu shunaqa narsaki, faqat izlanasiz, o'rganasiz va davom etasiz. Albatta. O'shaning uchun nima desam bo'ladi, xolajonni so'rashdi. Xolajonni bitta remix qila olmadim, ma'zur so'rayman. Endi yaqin kunlarda xolajonni ham remix qilamiz. Lekin o'sha haylalo, turnalar, qarashlar yo'q deyman, hammasi bor bugun. Agar imkon bersanglar, haylalodan boshlasak-da. Albatta, ikki jup tarona taqdim etaylik, negaki chunki vaqtimiz ko'p, lekin aytiladigan qo'shiqlar ham shu bilan bir qatorda ko'p. Jup taronalarni bo'lmasam eshitamiz. haylalo bilan muxlislarga juda ham tanish bo'lgan Qarashlar qo'shig'ini yangi variantida aytib beraman. Marhamat. Marhamat, Nilufar Saidova kuylaydilar. Yashardi bearmon, qarashlari o't olov.
ko'zlardir ko'zlar. Ular tilsiz ammo yurakdan so'zlar. Qalb oynasi yurur ko'zlardir ko'zlar. Ular tilsiz ammo yurakdan so'zlar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Ming bora oshirma, urinma bekor. Dilingdagi yolg'on ko'zlarda oshkor. Ming bora oshirma, urinma bekor. Dilingdagi yolg'on ko'zlarda oshkor. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar. Qarashlar qarashlar. Qarashlar qarashlar. Qarashlar qarashlar. Qarashlar qarashlar. Qarashlar qarashlar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Qarashlar qarashlar ming xil qarashlar. Ko'zlarga chin dildan kulmoq yarashar. Bravo! Bizda esa reklama. Biz yana sizlarga qaytamiz azizlar.
rahmat. Jonim qo'shig'idan popuri qildik. Eng taniqli qo'shiqlarni, o'sha populyarniy o'sha paytda qo'shiqlarni shunaqa popuri qilib yozdik. Albatta, juda ham chiroyli. Keling, ozgina bo'lsa ham yana SMS xabarlarga Yuznasaga assalomu alaykum hammaga. Qozog'iston Shimkent Sayram shahridan bo'laman. Bugun opajonimni tug'ilgan kunlari 102 ga kirdilar demoqdalar. Qarang. Chin qalbimizdan tabriklaymiz chunki 102 yosh bu. Albatta. Xudo xohlasa biz ham mana shu yoshga yetaylik. Albatta. Opajonlar 102 ga kirgan bo'lsalar, yanglishmasam, bu do'stimiz, bu otamiz 100 ga kirgan bo'ladilarmi? Ana yashang. Qarang, juda ham ajoyib. Va navbatdagi assalomu alaykum Aziza opadan jonim guruhi qo'shiqlaridan kutib qolamiz. Juda yaxshi ko'raman Aziza opani. Olmaliqdan Azimjon. Rahmat, mazza qilib eshitdik qo'shiqlaringizni deb yozyaptilar. Dilafruz sizda ham bormi? Albatta, bu yerda Shuhratjon ham yozibdilar. Mana o'yinbop ashulalardan bo'lsin. Bolalarni uyqusi qochdi, mazza qilib o'ynayapti. Dilafruzxonga qo'shilib debdi. Bolalaringiz mazza qilib o'ynasin Dilafruzxonga qo'shilib. Albatta. Nilufar opa, Aziz opa sizlarga kattakon rahmat bugungi oqshomga qilgan tashrif uchun. Juda ham mamnun bo'ldik. Juda ham ajoyib suhbat, juda ham ajoyib taronalar, sog'ingan taronalar yetkazganingiz uchun sizlarga minnatdorlik bildiramiz. Sizlarga ham kattakon rahmat. Biz ham mazza qildik. Birinchidan men mazza qildim Nilufarni shuncha yil ko'rmaganimga. Bugun ko'rishib o'zi Nilufar bilan birgalikda chiqasizlar deganda va voy dedim chunki qancha bo'ldi ko'rishmaganimizga Nilufar? 20 yil bo'ldi. Shu 20 yildan ham oshdi. Rostdan ham juda ham xursand bo'ldim. Rahmat sizlarga kattakon. Diydor shirin deydi-yu. Mana ham juda Shirin ham to'ppa xursand to'g'ri. bo'ldim Aziza, sizni ko'rib. Omad tilayman. Men ham Ijodiy parvozlar tilayman. Albatta, san'atkorni bir-biriga qilgan munosabatiga xalq juda ham e'tibor beradi. Albatta. Men shuni bildim, shuncha yil yashab, mana baribir 40 dan oshib shu narsani bildimki, hech qaysi yaxshi niyatingiz ketib qolmas ekan sizdan. to'ppa to'g'ri. U 2 barobar bo'lib o'ziga qaytib kelar ekan. Ajoyib. Shuning uchun men hammaga yaxshi niyatlarimni, tilaklarimni, yuragimdagi hamma yaxshiliklari tilayman. Sizga ham Azizaxon, sizga singlim, sizga hammalarga, mana sozanda ukalarimiz, do'stlarimizga rahmat, sizlarga ham kattakon. Birgalikda bo'lganinglar uchun. Albatta, biz hammamiz birga bitta bog'liq oilamiz-da, biz. Biz bittamiz xato qilsak, hammamiz xato qilgan bo'lamiz. O'shaning uchun qanaqa endi chiqdi, qanaqa bilmadik, lekin biz yurakdan harakat qildik. Chin ko'ngildan. Chin ko'ngildan. Rostdan bo'ldi hammasi. Albatta, aziz do'stlar, qadrdonlar, biz sizlarni juda yaxshi ko'ramiz. Biz bilan har doim birga bo'ling. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha. Aziz do'stlar, ko'rsatuvimiz so'ngida esa Nilufar Saidovada ajoyib sho'x tarona bilan dasturimizni yakuniga yetiramiz. Men bir boya muxlislardan kelgan savollarga yana yuzlandim. Sho'xidan deyishdi, bir ozarbayjoncha qo'shiq aytganmiz, ustozlar qo'shiqlaridan va yana boyaga muxlisimiz niyatlari yerda qolmasin. Bugun tug'ilgan kunlari axir. Turnalari ulab borsak, shu bilan yana Marhamat. shu bilan Ometdilu. Bo'ldi, Marhamat. shu bilan tugatamiz.